Bir oylikda shunaqa katta bo'lib ketadimi? Nega? 1 yoshlik. Trendga chiqib ketasiz? Ko'ryapti. Ko'rmagan odam qolmabdi dunyo bo'yicha. Dunyo bo'yicha. Ha, ishonavering. Ko'rsinda. Layklar to'lib ketgan. Ha, ko'rsinda. Aka, trendga chiqib ketibdimi? Trendga chiqib. Otingiz trendga chiqib ketdimi? Ikkovimiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Astag'firulloh. Tinchmisiz? Charchamang. Aka. Aka, bu oldirib qo'ysiz. Siz yomon ekansiz, lekin borku. Yuragi oldiribsizlar. Siz oldi oyoq bilan tepasiz, orqa oyoq bilan. Bunaqasi 17 million, 17 million. To'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelsa, 19 milliongacha bor. Boshida to'g'ri kelmasa ko'ndalang keladi. 17 million qilishadi. Salomat. O'zingiz yaxshimi? Hali bitta astag'firullohdan gapingiz o'zi zo'r chiqazgan ekan. Alhamdulillah. Ana shu zo'r. Rahmat aka. Tinchmisiz? Ko'p aytib yurarkansiz, istiqbolni. Endi Alloh qodir qilgancha. Gap yo'q, rahmat aka. Tinchmisiz? Havas Yaxshimi? qildim. Bismillah. Assalomu alaykum. Otlar dunyosi kanali obunachilari. Namangan viloyati Shahidon bozoriga keldik. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. Inshaalloh bu обзор larimizni boshladik. Toylardan narxini so'rab ketaveramiz. Toy. Qora bayram bu? Uch kishi reklama qilib ketdi aka. Yo'q, reklama biz narxini bilib ketsak bo'ldi. Alohida alohida nima qilamiz? Hammasi erkak. Nechi puldan? 14 dan so'rayapmiz. Baho qilishdimi? Nechi pul qilishdi? 11 million 400 dan. 11 million 400 mingdan hammasini qilishdi. Bermadingiz. Mo'ljalingiz nechi pul? Kelishamiz endi aka, olarman. 12 dan pastda gaplashamizmi? Ha? 12 dan pastda gaplashamiz. Kelishaveramiz aka, olarman. Telefon qilishsa kelishaverasiz, ha? Bu necha oylik, necha yosh deydi? Bir oylik bo'lgan. Bir oylikda shunaqa katta bo'lib ketadimi? Ey, 1 yoshlik. 1 yoshlik deng. Ha, hayron bo'ldim. Bir oylik to'y mana bular bo'lsa kerak, ya'ni mana bular 1 oy, 2 oy, 3 oylik bo'lsa kerak, a. 12 million so'mdan pastda gaplashamiz deyishyapti. 1 yosh hammasi standart, xudo xohlasa. Zoti qorabayir, ha bu. Qorabayir. Telefon kirgizib qo'yamizmi yo 77lik 273 44 17. 44 17. O'zi siz ot bilan shug'ullanasiz. Faqat toylar bilan shug'ullanasiz? Farqi yo'q. Kattalar bilan ham shug'ullanasiz. Kattalar ham bor. Otxonangizda bor. Topiladi. Telefon qiling, xudo xohlasa 11 million 400 dan berishmagan, 12 milliondan pastda gaplashamiz deyishyapti. Bozoringiz bersin. Mani trendga chiqazib yuboribsiz. Nega? Yaxshimi? Nega trendga chiqib ketasiz? Ko'ryapti. Ko'rmagan odam qolmabdi dunyo bo'yicha. Dunyo bo'yicha. Ha, ishonavering. Ko'rsinda. Layklar to'lib ketgan. Ha, ko'rsinda. Bo'lamiz ikkiga. Ha, mana unimi? Mana uni? Tushayotgan. Qani ot? Yo'qmi? Islomlarga berdim YouTube'chilarga. Ha. Boshqatdan chiqazib. Aka, bu yoshi necha yosh ekan? 1 yashar. 1 yashar. O'tgan to'yda. O'tgan yilgi to'y. Qorabayirmi zoti? Yaxshi zot. Nima deydi? Yaxshi zotda. Yaxshi zot. Qoringa tepasiga toy Bu nechi pul? Puli nechi pul deyapsiz? 17 million deyapmiz. 17 milliondan bu uchtasi ham. Ha, baho qilishdimi buni? Jazma yo'q. Jazma yo'q. Mo'ljalingiz nechi pul aka? Bu 17 ga mo'ljalimiz. Ya 17 dan pastiga u sal o'tib berish kerak-ku. Gap yo'q. Ha. Yo, ma biz kanaliga qo'yamiz. Telefon qilishadi. O'zingiz misol baholashni nima qilay? 15 dan pastda gaplashamizmi? Yo'q. Ha. 15 dan baland. Ha, unday demangda. Otlar dunyosidan desa 15 dan yuqorida gaplashamizmi? 16 dan pastda gaplashamiz. Ha. 16 dan pastda gaplashamiz. Telefon qilasiz. 1 yoshdan o'tgan, o'tgan yilgi toy, 25-yil to'yi. Ha, zotlari yaxshi deyishyapti. Hammasi o'g'il, hammasi erkak. Telefoningizni kiritaylik. 93lik. 93lik 640 640 05 57. 05 57 telefon qiling. Ot bilan shug'ullanasiz. Ot bilan Ko'p. shug'ullan. Ot ko'p. Ina bola deysizmi? Qayerdansiz? Buvayda. Shu yerdan, Buvayda. Ha, yo'q, Farg'onada Buvayda. Qo'qon Buvayda. Ha, Qo'qon Buvayda ekan. Telefon qilishadi aka, xudo xohlasa kelishtirib berasiz. Katta katta otlar ham bormi? Qo'rada? Bo'l. Bozoringiz bersin. Aka, trendga chiqib ketibsizmi? Trendga chiqib. Otingiz trendga chiqib ketdimi? Ikkovimiz. Hoji aka, bu necha yosh ekan? O'tgan yilgi to'y. O'g'ilmi? Zoti nima deydi? Zoti qorabayir. Qorabayir. Chatishmagan, чисто qorabayir, ha? Xo'p, aka, buni necha pul deyapsiz? 12 milliondan beramiz. 13 million oxirimi? Oxiri. Sal o'tib berish ilojisi bormi? Telefon qilishsa, ozgina 100 kelishtirib. ming o'tib beramiz. 100 mingdan o'tib berasiz. Telefon qilishsin, 12,5 milliondan 12 million bilan telefon qilishsin. Yo'q, gaplashib olaymiz. Bo'ldi, Ha? bo'ldi. Xo'p. Zoti qorabayir, 1 yoshdan o'tgan, o'tganligi to'y. Xo'p, tog'a, telefoningizni kirgizib qo'yaylik. 93lik 640 640 0557. 0557. Nihoyatda chiroyli, ko'ryapsizmi? Jigari zo'r. Telefon qiling. Hoji aka, otlar dunyosiga obuna bo'ling. Katta otlarimiz ham bor ekan-u. Ha, Hoji aka? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Charchamay. Bahodir akam jiyanlar emas. Siz o'g'lingizni taniyman-u, siz tanimaysiz bizni. O'shada Hoshimov. Qalaysiz? Hoshimov mahallasidagi. Ha. Bahodir Hoshimov jiyanlarmisiz? Ammam bilan o'g'illari bo'ladi. Молодец, bizdan aka. Musulmon odam shunaqa bo'lishi kerak. Og'zidan zikr aytib yurgan odamni mana birinchi удар da ham astag'firulloh deb Astag'firulloh. gapirib Gap bo'lishi mumkin emas aka. Aka, bu Oldirib qo'ysin. siz yomon ekansiz lekin bor-ku. Yuragi oldiribsizlar. Siz oldi oyoq bilan tepasiz, orqa oyoq bilan. Bunaqasi haydaydilar. Aka, buni nechi pul deyapmiz? 22. Berasizmi? Baho qilyapsizmi buni? Ko'nglingiz ko'tarsa bering mana. Bering Hoji akaga. Nechi pul? Nechi pul domla? Bo'pti, to'g'rimi? Keyin rahmat aytasiz. 17 million, 17 million. To'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelsa, 19 million ekan baho. Boshida to'g'ri kelmasa ko'ndalang keladi. 17 million qilishyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Okay. Sog' salomat. O'zingiz yaxshimi? Hali bitta astag'firullohdan gapingiz o'zi zo'r chiqazgan ekan. Alhamdulillah. Ana shu zo'r. Rahmat aka. Tinchmisiz? Ko'p aytib yurarkansiz, istig'forni. Endi Alloh qodir qilgancha. Gap yo'q, rahmat. Tinchmisiz? Havas Yaxshimi? qildim. Alhamdulillah. Meni og'zimga narsa kelavermaydi. Ha, endi Alloh keltirmasa qiyin. Ha, shunaqa. Alloh keltirsa hech narsa emas. Kim nimani ko'p arsa o'sha kelindi aka. Toylaringiz nechi pul aka? 16 dan berasiz. Oxiri. Deyapman, aytyapman. 16 dan deyapsiz. Narx qilishdimi? 14 dan qilaydi. Nechi puldan beramiz? Kelishtirib beramiz. Necha yosh bu aka? Bir yashar bitta. 1 yoshar. Gavdasi katta ekan. Zoti nima buni? O'zi ko'raman. Qorabayir. 14 dan qilishdi, bermadingiz. Necha 14 plyusga yurg'izamiz. Ha, berishimiz. 14 plyusdan yurg'izamiz. Qorabayir, uchtasi ham o'g'il. Yo'q, mana shu urg'och. Unisi urg'ochi. Urg'ochisi nechi pul? Urg'ochisini 13 deyapman aka. 13. Buni baho qilishdimi? Buni yo'q hali qilmadim. Buni qilmadi. Buni nechi pul qo'yib yuboramiz? Buni 11 ga berib yuboraman. 11 ga berib yuborasiz. Telefon qilishsa ozgina kelishaverasiz, ha? Xolos inshaalloh. Otlar dunyosidan deydi. Xudo xohlasa kelishtirasiz. Telefon kirgizaylik. 88 88lik 373 60 00. 60 00 akamizda otlar bor ekan. Xohlovchilarga urg'ochisi, xohlovchilarga erkagi bor, uyda ham bor. Otlar bilan shug'ullanasiz. Serob aka. Tagi serob, xudo xohlasa, nihoyatda chiroyli. Kelishaveradi. Hoji aka, ekraningizga tirsilatib qo'ying. Okey, bozoringiz bersin. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Ey, telefon nimagadir olinmayapti. Nechi pulga? 8 million bersangiz rosa duo qilamanda. Meniki ham Astag'firulloh. ololmayapman. Ha, Hoji aka. Xo'p, ichkarida otlarimiz tugab qopti. Keyingi nimalarimizni miniladiganini ko'rsatamiz inshaalloh. Ozgina pauza qilib turasiz, u yog'ini keyin davom ettiramiz.